Onajonga aytildi. Keling, endi bugun sizni talqiningizda butun mana shu ko'rsatuvimizni muxlislarini dadalari uchun bitta otalar haqida she'r eshitsak. Dada, sizni yaxshi ko'raman, borligingiz uchun shukur. Meni har bir yurish turishimda, qad qomatimda sizni savlatingiz bor, sizni yaxshi ko'raman. Dubaylarda qad rostlabdi koshonalar. Kimdir yetib, kimdir unga yetolmaydi. O'sha mashhur Dubaydagi koshonalar otam qurgan uydek aziz bo'lolmaydi. To'g'ri, otam qurgan uyning zarlari yo'q, toshlari ham oddiy toshdir, marmar emas. Ammo otam hayot ekan shu hovlida menga Dubay koshonasi afzal emas. Bu so'zlarim ma'nosini kimdir bilmas, o'z-o'zicha hamma buni tahlil qilar. Ammo buning ma'nosini sizdan ham ko'p otam sochini oqartirgan yillar bilar. Dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davra.